Ya'ni eng boylari sepadigan atirni menga ko'rsat debdi. Desa, sen bu joydan topa olmaysan, o teparoqqa chiqsang eng qimmat atirlar o'sha yerda sotiladi debdi. Kirib, haligi joyda aytibdi, keling deb kutib olsa, menga Madinaning eng boylari sepadigan atirni menga ko'rsating, o'shuni sotib olmoqchiman debdi. Ko'rsatsa, yo'q, bu emas, bundan ham yaxshisini, bundan ham eng boylarini atir sepadigan insonning atirini bergin, bu ham emas debdi. Keyin tortishib haligi do'kondor bilan haligi odam Muhammad ismli bola tortishib tursa, o'sha Madinani shayxlardan bir inson do'konga kirib ketdi. Shu yerda bir atir olaman deb tortishayotgan inson bormi debdi. Ha, inson o'ni debdi. U holdan beri Madinani boylarini, atirini ber deb bizga to'palan qilyapti debdi. Kelib haligi shayx Muhammad ko'rib turib, bir ko'rishlikka izn bering menga debdi. Keyin quchoqlashib ko'rishib quloqiga aytibdiki, birodar, siz u atirni topa olmaysiz debdi. Kecha sizni billa ziyorat qilgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedi. Sizni shu joyda Madinani aylantirgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam edi debdi. Desa haligi bola ko'tara olmasdan qalbi jo'shib ketib, o'sha shahid qo'lida jon berdi. Keyin do'kondorlar yugurib kelib, bu kim, qanaqangi inson desa, kechqurun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni tushimga kirib, falon joyga borasan, do'konga kirsang, bir inson o'sha joyda atir talashayotgan, atir olaman deb o'sha do'kondor bilan talashayotgan bo'ladi. Seni qo'lingda jon beradi, seni o'sha kafallab, yuvib, dafn qilishlik seni bo'yningga vazifa. Biz bu yerda kutib turamiz uni debdi. Bu xotimani qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan har birimiz muhabbatimiz shunaqa bo'lishi kerak ekan. Chunki qiyomatda bizni do'zaxdan shafoat qilguvchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lar ekan. Har kuni o'zimizga o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikni odat qilishimiz kerak ekan.